Demek hemen salam. Hazır ve telegraf funksiyasını telegraf funksiyasını bize ki birinci telegrafı kenar anakası kere bölen yani saytı. Bunun için yazı olalım. Telegraf.pk Kıramaz. Title degan joyga biz sallaqa yozishimiz kerak. Ya'ni biz hozir telegraf yasaymiz, shuni ko'rsatib beraman. Ya'ni my media'ni telegrafini yozamiz. Taj yasaymiz. Xo'p, my media. My media kompaniyasi deylik. Ham yozdik, target yozuvini o'chirib. My media deb yozamiz. Ha, ben diyor ki bize rasim koyarız. Ha, rasim tanlayabiliriz. Rasim bana misal ki My Media logotipi çürülgen rasim. My Media kampanyası var My Media. Ha, ben diyor ki My Media sözü ki bize link kriz bitemez. Yani kanal linkine. Enter knopkasini bosamiz. Mana link kirdi ichiga. Hop, My Media logotipi tushdi. Endi biz pastidan keyingi anaqamizni yozib ketishimiz kerak. Ya'ni keyingi sarlavhamiz nomi. Hop, olaylik My Media SMM kurslar. Biz buni SMM kurslarini bundoq chizib, jinni qilishimiz mumkin, kursiy qilishimiz mumkin. Xolasi jinni uchun kursiy qilishimiz mumkin. Xolasi ikkalasini ham yoqib qo'yishimiz mumkin. Bunu anlaka T kılıp kodda, sal kçen ara yok ki anlaka kılıp halatı geliştirişimiz bunko. Bu uzumuz hoşumuz, dizayn, uzumuz fokusumuz diye kara. Hal. Şunda tuttura basın. Yakka rasım koysayı böyle. Aynen şu isimim kursları gelmez. Rasım koysayı böyle. Hop, olaylik mana shu rasmni qo'yilik deylik. Keyingi biz informatsiya yozib ketishimiz mumkin. U xohlaganimcha informatsiya yozsak bo'ladi. Uni limit yo'q. Masalan, aloqa uchun nomer yozamiz. Buni jinni qo'ysak bo'ladi. Ko'zga tez tashlanishi uchun. Yana qo'shishimiz mumkin. O'tish degan javob qo'shishimiz mumkin. Bu yerda biz ikonka qo'shsak bo'ladi. Ikonkani Telegramdan olib qo'yamiz. Mana ikonka qo'yib qo'ydim. Endi biz bunga ichiga link kirgizib ketamiz. Ya'ni suramiz. Mana bu yerda link bosamiz. Mana bu yerga link qo'yishimiz kerak. Linkni hozir linkni mana Telegramdan kopya qilib oldim. Shu yerga paste qilib qo'yaman. Enter knopkasini bosaman. Ichiga link qo'yildi. Demak, darsi xuddi darsi boshqa endi davom etsak bo'ladi. Masalan, SMM kurslari bo'lsa, yana xohlaganimizcha davom etib ketsak bo'ladi. Xuddi shunaqa ko'rinishda. Link kirgizish, ana nomerlar qilishni kursidan tushundik. Xo'p, buni endi bizlarga linkini berish uchun publish knopkasini bossak, mana bu yerda mana linkini berdim. Telegramga olib, My Media kompaniyasi haqida batafsil ma'lumot deganini ichiga shu linkni joylab qo'ysak bo'ladi. Shu linkni bosib kirsa, Telegramga kiradi, unaqa ko'rinishda uzun sana ma'lumotlar yozilgan narsalar chiqib keladi. Ha. Mana bu yerda bizani bundan oldin tayyorlagan telegrafimiz mana bu yerda ham xuddi shunaqa ko'rib turganingizda mana xohlagan chiqsanglar bo'ladi mana. Rasm faqat rasm qo'ysa bo'ladi, video qo'yib bo'lmaydi. Rasm va videoni ko'rish degan joyga biz Telegramdan videoni postini linkini olganmiz, shuni bossak Telegramga kirib ketamiz. Bunda ham xuddi shunaqa.
mana videoni ko'rish, ro'yxatdan o'tish, nomer, mana Telegram, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram gruppalarini linklari hammasi joy-joyida nomerlar ishlaydi. Demak, bugungi Telegram funksiyasi tushunarli bo'lsa, hammangizlarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.